Avvalo shuni aytish kerakki, viloyatning Samarqand va Kattaqo'rg'on shaharlarida ushbu dastur doirasida 2017-2019 yillarda o'z shahar qurilish invest injiniring kompaniyasi buyurtmasi asosida jami 2610 ta xonadondan iborat 61 ta ko'p qavatli arzon uylar qurilib, o'z egalariga topshirildi. Samarqand shahri aholisining uy-joyga ehtiyoji yuqoriligini inobatga olgan holda Qorasuv massividan zamonaviy uy-joylar va ko'rkam shaharcha bunyod etish uchun alohida yer maydoni ajratilgan edi. Olib borilgan ulkan qurilish bunyodkorlik ishlari natijasida hududda bugun mana bunday ko'rkam shaharcha qad rostladi. Massivda ushbu ishlar joriy yilda ham jadal sur'atlarda davom ettirilmoqda. O'z shahar qurilish invest injiniring kompaniyasi tomonidan yana 16 qavatli 3ta zamonaviy uylar qurilishi jadal olib borilmoqda. 16 qavatli 240 kvartiradan iborat xonadonlarda qurilish ishlari bu yil amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda mazkur binolarni quyma temir beton konstruksiyalari to'liq qurib bitkazildi. Tashqi fasad qismlarini ishlov berish, ichki pardoz ishlari, santexnika, elektr, suv tarmoqlari, ventilyatsiya tarmoqlari montaj ishlariga ishchilar ishlayapti. Qurilish maydonlarida ish qizg'in. Hozirgi kunda 300 ga yaqin malakali quruvchi ustalar bugungi kunda talabidan kelib chiqqan holda sanitariya epidemiologiya talablariga asosan ishlarni amalga oshiryapti. Uylarni balandligi, o'tgan yilgi uylarimiz uyda shift balandligi 270 bo'lgan bo'lsa, bu yilgisi 3 metrni tashkil qilyapti. Uylar juda ham keng, shinam va o'sha zamonaviy bugungi kundagi o'sha nozik did egasi bo'lgan uy egalarini ham talablariga to'liq javob beradi. Quruvchi muhandislar mazkur uylarning muhandislik tizimlari, infratuzilmalarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratishmoqda. Xususan, qurilish jarayonida mahalliy korxonalarda tayyorlanayotgan arzon va sifatli qurilish materiallaridan unumli foydalanish, kommunikatsiya tarmoqlarini qurishda zamonaviy energotejamkor jihozlarni o'rnatish ham asosiy vazifa etib belgilangan. Har bir uy va har bir xonadonning sifati texnik nazoratchilar tomonidan muntazam ravishda nazorat qilib borilmoqda. Asosan ishchi kishilarimiz yoshlardan iborat bo'lib, bitta ustoz shogird qilib turib, biriktirib, ana shularga e'tibor qilgan holatda, texnika xavfsizliklariga e'tibor qilgan holda ruxsat beramiz. Santexnika, polietilen trubalari, kafellar, mana shu gazobloklar o'zimizning O'zbekistonda ishlab chiqarilyapti. Hammasi sifatli. Quvonarli jihati shundaki, mazkur uy-joylarni qurilish ishlarida yoshlar mehnat qilishmoqda. Ular uchun barcha sharoitlar yaratib berilgan. Fasadchi vazifasida ishlayman. Ishimiz karantin davrida bo'lsa ham to'xtagani yo'q. Kiyim-kechak, sharoitlar hammasi joyida. Chiroyli ko'p qavatli uylar qurilishiga stamni qo'shgandan ish bilan ta'minlanib, daromad topayotganimdan xursandman. Mazkur hududda zamonaviy qulayliklarga ega bo'lgan 48 ta 16 qavatli uylar qurilishi ham olib borilmoqda. Hozirda ushbu uylarning bir qismi foydalanishga topshirilgan.